Barchaga assalomu alaykum do'stlar, ko'rishishimiz mumkin. 3ta A15 4128 xotirada qora rangli A15 smartfonimiz mijozimiz kelib, birdaniga 3ta aka-ukalarga olishyapti. Assalomu alaykum akajon. Siz telefon narxlari ma'qul bo'ldimi aka? Telefon narxlari jon ma'qul bo'ldi. Hamyonbop. Sifatlari yaxshi. Yaxshi ishlaydi. Tavsiya berasiz. Tavsiya beraman, hamma kelib olishlari mumkin. Qayerda kuzatib borasiz? YouTube'dan, Telegram, Instagram? Telegramdan kuzatib borasiz. Narxlardan Telegramdan ko'rib kelyapsiz. Tavsiya berasiz biz kuzatib turgan obunachilarimizga. Undan tashqari tavsiya beramanki, yaxshi ishlaydi, shustri, qiymatlari yaxshi, hamyonbop narxda. Bo'ldi akajon, bo'lmasa telefonimizni ochib berasiz. Do'stlar, ko'rishishingiz mumkin. Smartfonlarimizni ochib chiqdik. A15 4128 xotiradagi esa qora rangdagisi. Do'stlar, bizda hozirgi kunda Bekmobil do'konimizda 3 xil xotirada mavjud. 4128, 6128, hamda 8256 xotirada mavjud. Ranglari keladigan bo'lsa, ranglari oq va qora ranglarda xarid qilish mumkin. Agar kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, sizni Bekmobil do'konimizda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.